assalomu alaykum yana ko'rishib turganimizdan judayam xursandman inshaalloh bugungi videomiz orqali topik bir o'ttiz beshinchi ilk testini yechib tahlil qilamiz inshaalloh foydali bo'ladi qani unda videoni boshladik bismillahir rohmanir rohim testni boshlaymiz topik bir ilki testimiz o'ttiz birdan yetmishgacha bo'lar ekan va sharti bor ekan o'ttiz birdan o'ttiz uchinchi testgacha mose tanyaginika pugivakachi ilmajin kosil ko'rish isho deyilibdi ya'ni nima haqidagi suhbat bo'lyapti namuna bilan to'g'ri narsani tanlang demak har bir test sharti o'zgarish vaqtida pogi beriladi ya'ni namuna beriladi biz uchun bu juda ham yordam bo'ladi sababi pogini ko'rib biz testni qanday qilib yechishimiz kerakligi va nimaga e'tibor berishimiz kerakligini bilib olsak bo'ladi demak namuna testini ko'ramiz A, va bu yerda namunani o'zini javoblarini ham berishgan bo'ladi hatto demak tobsimida issiq padaeso demak issiq e, dengizda cho'milaman demak e, nima haqidagi gapligini topishimiz kerak variantlarni ko'ramiz yorim yoz nh ob havo nai e, yosh nara davlat va yorim yoz demak yoz haqida gap ketyapti bu yerda nima uchun ob havo emas deb e, so'rashingiz mumkin sababi issiq deyaptiyu lekin <mimitim>, bu yerda suyong hamnida demak dengizda cho'milaman degan variant umumiy olganda issiq dengizda cho'milish bu matn mazmuni yozni bildirib kelgani uchun birinchi variantimiz to'g'ri kelgan ekan demak biz ham xuddi shu kabi o'ttiz bir o'ttiz ikki o'ttiz uchinchi testlarni topishimiz kerak bo'lar ekan shu tartibda demak o'ttiz birinchi testni o'qib ko'ramiz demak ikki balli ekan chonn kiminu

o'sha kutubxona degandek unaqa ma'lumotlar yo'q demak bu to'g'ri kelmas ekan uchinchisi irim ism demak kiminsu jeyms bu yerda ikkita ism qatnashdi demak uchinchi variantimiz biroz to'g'ri kelyapti va to'rtinchisi chumal hafta oxiri bu yerda qandaydir hafta kunlari haqida ham gap ketgani yo'q shu sababdan bizga to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan o'ttiz ikkinchi testimiz bu ham ikki balli ekan pulgogiril pulgo kulgogini yeyapman mazali demak gap nima haqida ketyapti birinchisi shopping, xarid qilish bu yerda qandaydir kiyim sotib olish yoki nimadir narsa sotib olish haqida gap ketayotgani yo'q ikkinchisi odam bu yerda qaysidir odam yoki qandaydir odamni kasbi haqida ham bu, nori, Throw, onde, aktiyør, ki, dor, ovaz, gap ketgan yo'q bu ham to'g'ri kelmas ekan uchinchi variantimiz nure qo'shiq aytish bu yerda qandaydir aktyor yoki qandaydir ovoz haqida gap ketayotgani yo'q to'rtinchi variantimiz emshak ovqat demak bu yerdagi pulgogi ovqat nomi bo'lgani uchun e, matn ovqat haqida ketyapti ya'ni pulgogii mazaliligini ham aytib o'tyapti demak bizga to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan o'ttiz uchinchi testimiz o'qib ko'ramiz bu ham ikki balli ekan sonsingnimil hamnida ustoz ham e, bilan ko'rishamiz o'qiymiz e, demak nima haqida gap ketyapti birinchi variantimiz hakkyo maktab demak maktabda odatda albatta ustozni uchratiladi va o'qiladi bu biroz to'g'ri kelyapti keyingi variantlarni ham o'qib ko'ramiz Yo'yil hafta kuni bu yerda qaysidir hafta kunida uchrashamiz yoki qaysidir hafta kunida uchrashuvimiz bor yoki qaysidir hafta kunida maktabga boriladi deb aytilgani yo'q shuning uchun bu xato ekan uchinchisi chvimi qiziqish hobbi hisoblanadi bu yerda qandaydir hobbi haqida aytilib o'tilgani yo'q masalan futbol o'ynash hobbisi bo'lishi mumkin yoki yokida kitob o'qish bo'lishi mumkin bu haqida ham gap bo'lgani yo'q bu ham to'g'ri kelmadi demak to'rtinchisi nlcha sana bu yerda qandaydir uchrashish sanalari aytilgani ham yo'q shuning uchun bu ham xato bo'lar ekan bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz birinchi variantimiz bo'lar ekan 34 to'rtinchi testimiz demak sharti o'zgaribdi 34 dan o'ttiz 9gacha bo'lgan testlarimiz pugivakachi kvaroe trokal kajang almadin kosil ko'rishyo deyilibdi ya'ni 34 dan 39 gacha bo'lgan testlarni kvaro degani bu qavsicha degani ya'ni qavsga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang deyilibdi demak qavs tashab ketilar ekan shuni ichiga to'g'ri keladigan so'zni topsak bo'ldi ekan bizga namuna ham berilibdi namunani albatta ko'rib chiqamiz nalshiga ob havo yaxshi nima nimadir maksimnida nima nimadir ochiq demak ob havo yaxshi nima nimadir ochiq demak variantni ko'ramiz nun ko'z demak ob havo yaxshi ko'z ochiq bu to'g'ri kelmaydi pam tun hanil osmon ko'rim bulut demak ko'rib turganingizdek belgilab qo'yilgan osmon ochiq ya'ni ob havo ochiq demoqchi namunani ko'rdik qanday -na qilib tanlashni o'rganib oldik o'ttiz to'rtinchi testimizga qaraymiz demak o'ttiz to'rtinchi testimiz ham ikki balli ekan ko'ramiz myo shi nima nimadir omnika myod nechi shi soat nima nimadir omnika kelasiz va bu yerda kichik grammatikalar ya'ni bog'lovchilar grammatikalar berilibdi qo'shimchalar ko'ramiz bu yerda k i ka bosh kelishik qo'shimchasi hech qanday ma'noni bildirmas edi demak myoshiga umnika bu to'g'ri kelmaydi soat nechchi kelasiz innin urg'u qo'shimchasi buni ham qandaydir ma'nosi yo'q myoshinin unika soat nechchi kelasiz bu ham to'g'ri kelmaydi keyingisi il ril qo'shimchasi bu nima nimadir ni degan qo'shimchasi bo'ladi myoshiril umnika soat nechchini kelasiz bu ham to'g'ri kelmaydi keyingisi e qo'shimchasi ga ma'nosi ham bor va da ma'nosi ham bor demak vaqtlarni bildirgan paytda e qo'shimchasi da tarjimada bo'lar edi de. demak myoshiia bo'ladigan bo'lsa soat nechida kelasiz bo'ladi va bizga to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan demak o'ttiz beshinchi testimiz bu ham ikki balli ekan nima nimadir e kamnida uyuril samnida nima nimadir ga boraman sut sotib olaman demak e qo'shimchasi vaqtlarni bildirgan vaqtda da tarjima bo'ldi yo'nalishni bildirgan paytda esa ga deb tarjima qilinadi qayergadir boraman sut sotib olaman sutni qayerdan sotib olish mumkin variantini ko'ramiz kage do'kon albatta do'kondan sotib olish mumkin demak do'konga boraman sut sotib olaman keyingilarni ham ko'rib chiqamiz ko'shin sinfxona sinfxonaga boraman sut sotib olaman albatta sinfxonadan sut sotib olmaydi ikkinchisi xato uchinchisi ineng inhang talaffuzda ng talaffuz qilinadi demak bankka boraman sut sotib olaman albatta xato sojam kitob do'koni demak kitob do'koniga boraman sut sotib olaman bu ham to'g'ri kelmaydi bizga to'g'ri keladigan variantimiz birinchi variantimiz bo'lar ekan o'ttiz oltinchi testimiz bu ham ikki balli ekan chonin hangogo sonsingnim imnida hangogoril nimanimador nuqta men korey tili o'qituvchisiman koreys tilini nimanimadir nuqta demak chumnida Chuda bermoq beraman koreys tilini beraman bu biroz to'g'ri kelmayapti ma'nosi morimnida bilmayman morida bilmaslik morimnida bilmayman men koreys tili o'qituvchisiman koreys tilini bilmayman albatta bu to'g'ri kelmaydi uchinchi variantimiz men koreys tili o'qituvchisiman koreys tilini qarichida o'rgatmoq qarichimnida o'rgataman demak bu to'g'ri kelyapti keyingisini ham o'qib ko'ramiz ironamnida uyg'onaman o'rnimdan turaman men koreys tili o'qituvchisiman koreys tilini o'rnimdan turaman uyg'onaman bu to'g'ri kelmaydi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan o'ttiz yettinchi testimiz uch balli ekan demak chom bal degani ko'rib chiqamiz yo'jim idri iri nuqtada shu kunlarda ish ya'ni ishim nuqta bandman demak ishi nima nimadir band nimadir bo'lgani uchun band demak ko'plik uchun band bo'lishi mumkin ishim yo'qligi uchun bandman bu javob albatta to'g'ri kelmaydi demak variantni ko'ramiz pissada qimmat demak shu kunlarda ishim qimmat bandman to'g'ri kelmaydi chakda kichikc ki ki shu kunlarda ishim kichik bandman to'g'ri kelmaydi manta man ko'p demak yojimiri shu kunlarda ishim ko'p bandman demak bu to'g'ri kelyapti keyingisini ham o'qib ko'ramiz nappida, demak nappida yomon degan shu kunlarda ishim yomon bandman bu to'g'ri kelmaydi bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan o'ttiz sakkizinchi testimiz bu ham uch balli ekan o'qib ko'ramiz sana choamnida demak hamnida. tog'ni yaxshi ko'raman i hamid shu sababdan tog'ni nima nimadir qilaman demak variantlar chaju tez tez cheil eng aju juda akka biroz oldin demak chajuni qo'yib tarjima qilib ko'ramiz tog'ni yaxshi ko'raman shu sababdan tez tez tog'ga chiqaman bo'lib chaju to'g'ri kelar ekan qolganlarini ham har birini qo'yib ko'ring demak shunda eng to'g'ri keladiganini topishingiz mumkin bo'ladi o'ttiz to'qqizinchi testimiz bu ikki balli ekan o'qib ko'ramiz moriga kimnida demak kreo morini bosh deb yodlagan bo'lishingiz mumkin buni soch misolida ham tarjima qilsak bo'ladi ya'ni boshim <laughs> <laughs> uzun deb tarjima qilmaymiz albatta sochim uzun shu sababdan ya'ni shuning uchun nima nimadir qilmoqchiman nima qilmoqchi charida demak charida kesmoq chari go'sht pisimida kesmoqchiman shu birinchi variantimiz to'g'ri kelyapti ya'ni sochim uzun shuning uchun kesmoqchiman ya'ni kestirmoqchiman birinchi variantimiz to'g'ri kelyapti keyingisi novda chiqmoq shuning uchun chiqmoqchiman bu to'g'ri kelmaydi kajida malumadorga ega bo'lish olish bu ham to'g'ri kelmaydi mashida ichmoq ichmoqchiman sochim uzun shuning uchun ichmoqchiman bu ham to'g'ri kelmaydi de demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz birinchi variantimiz bo'lar ekan qirqinchi testimiz ya'ni sharti o'zgaribdi qirqdan qirq ikkigacha bo'lgan testlarni tamil ikko deyilibdi ya'ni quyidagini o'qib to'g'ri bo'lmagan narsani tanlang deyilibdi shu joyida yaxshilab e'tibor beramiz ko'pchilik shoshilib shartini o'qishmaydi va birinchi to'g'ri kelgan variantni tanlab ketib qolishadi bu yerda bizdan to'g'ri kelmaydiganini tanla deyapti ya'ni matnga to'g'ri kelmaydigan ya'ni xato bo'lgan variant biz uchun to'g'ri variant bo'ladi demak qanday yechish haqida qisqacha aytib o'taman demak qirqinchi testimiz uch balli ekan rasm qandaydir rasm keltirilgan bo'ladi rasmdagi ichidagi ma'lumotlarni ko'z yugurtirib olamiz va albatta buni yangi test yechish vaqtida hammasini ichidagi ma'lumotlarni eslab qolish qiyin bo'ladi va hammasini o'qib chiqqandan keyin qaytadan variantga yana variantdan tepaga ya'ni yuqori rasmga qarab ko'p vaqt ketkazib qo'yishimiz mumkin shu sababdan variantlardan boshlab solishtirib ketsak bo'ladi shunchaki ko'z yugurtiramiz bir marta rasmga va asosiy joylarini o'qib olgandan keyin variantga o'tamiz va variantdan boshlab rasmga solishtirib ketsak albatta tez va aniq javobni topishimiz mumkin demak birinchi variantni ko'ramiz i e kompyuterni shimmanshimman shipman yozilgan talaffuzda shimmanon bo'ladi demak bu kompyuter 100 ming won. demak narxni ko'ramiz kak narx degani narxi -ha, haqiqatda 100 ming won. A, biz bu yerda xatosini topishimiz kerak to'g'risini emas bu to'g'ri demak biz uchun javob bo'la olmaydi ikkinchisi i tonan Bu kompyuterni bir yil davomida foydalandi ya'ni foydalangan eng yuqorisiga e'tibor beradigan bo'lsak ion sayong'anput parayo bir yil foydalangan kompyuterimni sotyapman sotaman demak bir yil foydalangan kompyuterimni sotyapman deb aytdimi de demak bu bir yil foydalangan bu ham to'g'ri biz xatosini topishimiz kerak uchinchisini o'qib ko'ramiz i bu odam kompyuterni olmoqchi deyilibdi lekin bu kompyuterni olmoqchi emas bu sotmoqchi bo'lgan odam shuning uchun bu variantimiz to'g'ri bo'ladi to'rtinchi variantni ham o'qib ko'ramiz hamnida. uterkompyuterni sotib olmoqchi bo'lsangiz email, email orqali xabar berasiz demak yollakcho, ya'ni o'sha kontakt deyilgan joyga ya'ni bog'lanish uchun email berilgan bu yerda qandaydir raqam berilmagan demak bu ham to'g'ri bizga to'g'ri kelmagan variantimiz uchinchi variant bo'lib Ə, biz uchun to'g'ri variant bo'lar ekan qirq birinchi testimiz bu ham uch balli ekan demak bunda ham rasmda asosiy joylarga bir marta ko'z yugurtirib olib variantlardan boshlab solishtirib ketsak bo'ladi yokida agarda variantlar bilan o'qib ketish qiyin bo'ladigan bo'lsa mayli matnni полный o'qib chiqsangiz bo'ladi masalan minsushi demak minsushi deb aytyapti mening ukam keldi

demak xatni yozgan odam chexyon minsoga yozyapti xatni demak kimni ukasi keldi haqiqatda chexyonni ukasi keldi biz bunda to'g'risini emas xatosini topishimiz kerak edi esimizda saqlaymiz albatta ikkinchisini ko'ramiz ikkinchi variantni ya'ni shopin kopiane ismlida bu yerda aytyaptiki qahvaxona firmani ichida bor ya'ni ichida de deyapti bu yerda qahvaxona firmani ichida emas yuqorini qaraydigan bo'lsak kreso chigim vesa ap demak fermani ichi emas fermani oldidagi qahvaxona shuning uchun bu to'g'ri emas ekan lekin bizni variantimizga to'g'ri keladi ya'ni biz xatosini topishimiz kerak shu sababdan ikkinchi variantimiz to'g'ri kelyapti uchinchisini ko'radigan bo'lsak chiyan chini chiyanchi çi, soat birda firmaga boradi haqiqatda soat birda firmaga boraman deb aytdi to'rtinchisini o'qiydigan bo'lsak chiyon chini minsu shiga demak chiyon shi minsuga e, e, smsni yozdi haqiqatda bu yerda Chiyon e, bergan odam ya'ni yozgan odam chiyon minsuga oldindan xabar yozib qo'yapti demak bu ham to'g'ri biz esa e, xatosini topishimiz kerak edi demak bizga ikkinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan qirq ikkinchi testimiz bu ham uch balli ekan demak yaxshilab bir marta asosiy joylarga ko'z yugurtirib ko'ramiz demak hengbo imae demak baxt musiqiy konserti imake demak konsertga o'sha taklif qilamiz deyapti muddatlari vaqtlari va joylari berilibdi demak variantlarni ko'ramiz birinchisi hanil konon esa hamnida. hamid demak hanil ya'ni osmon bog'ida konsertni o'tkazishyapti demak biz qayerga e'tibor beramiz birinchi changso degan joy tiga demak changso joyi qayerda ekan hanil de. A emak to'g'ri biz esa xatosini topishimiz kerak birinchisi chiqib ketdi ikkinchisi toymada maismida demak har shanba konsert bor demak ilshi vaqt degani demak vaqtiga qaraydigan bo'lsak meju toyoil u yodolshi demak har shanba kuni abeddan keyin soat sakkizda deyilibdi demak har shanba borligi uchun bu ham to'g'ri lekin biz xatosini topishimiz kerak uchinchisi i maen hamnida demak bu konsert bir oy davomida qilinadi demak muddatiga qaraymiz kelgan muddat muddati ikki ming o'n to'rtinchi yil sakkizinchi oyni birinchi kunidan 8 oynin 31 birinchi kunigacha ekan ya'ni bir oy davomida qilinar ekan demak bu ham to'g'ri biz esa xatosini topishimiz kerak to'rtinchisi bu konsert soat 7 da boshlanadi demak soat bu yerda yetti deyilibdi biz vaqtini qaraydigan bo'lsak ilshiga toyoil uhu ishigam demak abeddan keyin sakkiz deyapti bu yerda yetti deyilibdi shuning uchun bu xato berilgan lekin biz xatosini topishimiz kerak uchun to'rtinchi variantimiz biz uchun to'g'ri variantimiz bo'lar ekan qirq uchinchi testimiz demak qirq uchdan qirq beshgacha bo'lganlarini sharti o'zgaribdi tamo deyilibdi ya'ni quyidagini mazmuni bilan bir xil narsani tanlang deyilibdi demak qirq uchinchi testimiz uch balli bo'lar ekan yaxshilab o'qib ko'ramiz

o'rgangan bo'lsangiz bularni hammasini ma'nosi har xil tushunchasi demak go birinchi ish harakat tugab ikkinchi ish harakat boshlanganligini va ikkinchi ish harakat birinchi ish harakatga bog'liq bo'lmagan holatni bildirgan paytda ishlatiladi <laughs> ya'ni osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam demak ertalab sayr qilib bo'ldi demak birinchi ish harakat tugadi sayr qilib bo'lgandan keyin qanchadir vaqtdan keyin bu maktabga boradi o'rtada qanchadir vaqt bo'lishi mumkin sayr qilib aylanib maktabga ketayotganini tushunmasligimiz kerak ya'ni sayr qildi qanchadir vaqt o'tgandan keyin bu maktabga borgan bo'lishi mumkin demak shunday tushunamiz demak men har kuni ertalab sayr qilib maktabga boraman sayr qilib bo'lgandan keyin maktabga boradi va esa demak hakseng o'quvchilar oshxonasida nonushtani qilib ya'ni nonushta qilib bo'lgandan keyin suobl darsga kiraman ya'ni hamnida eshitaman kirigova qahvoxonada qo'shimcha ish qilaman demak variantlarni ko'ramiz biz mazmuni bilan to'g'ri keladigan variantni topishimiz kerak birinchi variantimiz chonin achchinmada sanctagil hamnida men har kuni ya'ni har ertalab sayr qilaman eng yuqoriga e'tibor beradigan bo'lsak chonn mg men har kuni ertalab sayr qilib maktabga boraman deyaptimi demak bu yerda har kuni e, e, sayr qilishi ertalab to'g'ri kelyapti keyingi variantlarni ham o'qib ko'ramiz ikkinchisi ch men nonushta qilib maktabga boraman deyapti bu yerda oldin nonushta qilib maktabga bormaydi bu oldin sayr qilib maktabga boradi va maktab maktabda talabalar oshxonasida nonushta qiladi shuning uchun bu to'g'ri kelmayapti uchinchisi uchinchisihmen qo'shimcha ish qilib maktabga boraman bu yerda oldin maktabga boradi undan keyin qo'shimcha ishda ishlaydi shuning uchun bu ham to'g'ri kelmas ekan 4 to'rtinchisini ko'radigan bo'lsak chonin hakena hamnida. men talabalar oshxonasida qo'shimcha ish qilaman bu qo'shimcha ish qilishini aytdi lekin aynan talabalar oshxonasida emas qahvaxonada qo'shimcha ish qilaman deb aytdi shuning uchun bu ham to'g'ri kelmas ekan bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz birinchi variantimiz bo'lar ekan qirq to'rtinchi testimiz bu ham ikki balli ekan o'qib ko'ramiz tachu re suak shiyomi imidi kelasi hafta dushanbada matematika imtihonim bor aju u imtihon judayham qiyin kaso deyaptishu sababdan har kuni kutubxonaga borib o'qiyapman demak e, variantlarni ko'ramiz birinchisi chonin men matematikani yaxshi ko'raman deyapti bu qiyin deb aytyapti va qiyin ekan albatta yaxshi ko'rmaydi yaxshi ko'radigan e, mazmunda bu yerda matn ham yo'q ikkinchi variantni ko'radigan bo'lsak chonin e, men shu kunlarda astoydil o'qiyapman haqiqatda har kuni kutubxonaga borib o'qiyaptimi demak bu astoydil o'qiyapti ikkinchi variantimiz biroz to'g'ri kelyapti keyingilarini ham o'qib ko'ramiz ibon chue suak shiomi ismlida bu hafta a, matematika imtihonim bor bu bu hafta emas tam chu deyapti ya'ni kelasi hafta ekan shuning uchun bu ham xato 4 to'rtinchisi chonn oryoil mada orion shiomi ismlida meni har dushanba qiyin imtihonim bor bu yerda har dushanba deyilgani yo'q shunchaki kelasi hafta dushanbada shu matematika imtihonim bor qiyin u deb aytildi shuning uchun to'rtinchisi ham to'g'ri kelmas ekan bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz ikkinchi variantimiz bo'lar ekan variant 45. beshinchi testimiz demak o'qib ko'ramiz uch balli ekan

birinchi variantimiz chonin nengjangorulida men xoladilnikni sotib oldim deyapti bu yerda sotib oldim emas do'stim berdi deb aytyapti de shuning uchun birinchi variantimiz xato ekan ikkinchi variantni ko'ramiz chonin i Nengjang e, Ma'me tilda yoqmoq qalbiga yoqmoq e, ya'ni yoqmoq deb tarjima qilsak bo'ladi e, menga bu xalodilnik yoqdi demak katta deyapti va uni ustiga do'sti bergan shu sababdan albatta matnni mazmuniga e'tibor beradigan bo'lsak yaxshi buning uchun yoqyapti ya'ni keyingi variantlarni ham mayli o'qib ko'ramiz uchinchisi cho deyapti ya'ni men meni vatanimda katta xaladilligim bor deyapti ya'ni vatanidagi uyida katta xaladilligi bor bu haqida gap ketgani yo'q albatta to'rtinchisi 저는 친구에게 냉장고를 men do'stimga xolodilnik berdim bu yerda do'stiga bergani yo'q do'sti vataniga qaytib ketgani uchun a... bunga berib ketdi shuning uchun bu ham to'g'ri kelmas ekan bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz ikkinchi iken, variantimiz bo'lar ekan 46 testimiz demak shart o'zgaribdi 46 dan 48 gacha bo'lgan testlarimizni ta'mil ilko singag ko'rishs deyilibdi ya'ni quyidagini o'qib o'rta fikrni tanlang deyilibdi demak biz asosiy fikrni topishimiz kerak nima demoqchi bu fikri qirq oltinchi test uch balli ekan o'qib ko'ramiz chonun kajanko, men kinoteatrga bormasdan uyda yolg'iz kino ko'raman pomen, demak uyda kino ko'rsam yotib ko'ra olaman

chiqdik biz endi o'rta fikrni asosiy fikrni topishimiz kerak birinchi variantni ko'ramiz chonn chanda deyapti men kinoteatrga tez tez boraman bu tez tez boraman deb aytdimi eng yuqorini qaraydigan bo'lsak birinchi gapimiz men e, kinoteatrga bormasdan uyda yolg'iz ko'raman deb aytdi demak birinchisi albatta to'g'ri kelmaydi ikkinchisi chonin chingoa aida Мен men do'stim bilan kino ko'raman deyapti bu do'sti bilan emas chibeeso xonja onida dedi birinchi gapimiz uyda yolg'iz kino ko'raman deb aytdi demak bu do'sti bilan ko'rmaydi bu ham xato uchinchisi chonn chan yoarl поnida men uh, kinoteatrda kino ko'raman bu chibeeso yonfarl pomnida deb aytdi ya'ni uyda uh, ko'raman deb aytdi shuning uchun bu ham to'g'ri kelmas ekan to'rtinchisini ko'radigan bo'lsak chonin chibeso hamnida. men uyda kino ko'rishni yaxshi ko'raman deb aytayapti, ya'ni buni asosiy fikri bu gapdan nima demoqchi uyda ko'rishni yaxshi ko'raman deb aytyapti ya'ni kino kinoteatrga bormasdan o'zim uyda yotib olib e, xohlagan vaqtimda ko'rishim mumkin shuning uchun man uchun yaxshi man shuni yaxshi ko'raman deb aytmoqchi buni asosiy fikri demak shunga to'g'ri kelar ekan demak bizga to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan qolganlarini ham xuddi shu ko'rinishda yechib borsak bo'ladi 47 yettinchi testimiz 3 balli ekan o'qib chiqamiz. iril ta Vaqtim yo'qligi sababli ishni hammasini qila olmadim. Shu sababdan chion chi menga yordam berdi. Chonun sa Men berdimen chionga kofe sotib olib berdim demak uh, asosiy fikrni topishimiz kerak o'qib ko'ramiz chonin iril mani hamnida men ishni ko'p qilyapman bu biroz to'g'ri kelmayapti keyingilarini o'qib boramiz. ikkinchisi chonin kopiril cho hamnida men kofeni yaxshi ko'raman bu yerda kofeni yaxshi ko'rish haqida gap yo'q ya'ni mazmun yo'q bu ham to'g'ri kelmayapti uchinchisi chonin chiyon chiga komaimnida men chiyondan minnatdorman demak haqiqatda bu minnatdor e, sababi vaqti e, yo'qligi sababli hamma ishni qila olmas edi chiyon bunga bu yordam berdi va yordam bergani uchun minnatdorchilik bildirish maqsadida unga kofe sotib olib berdi demak 3-chi variantimiz mazmuniga to'g'ri kelyapti 4-tinchisini ham o'qib ko'ramiz albatta

bunday mazmunda gap bo'lgani yo'q uchinchisi chonun kongyonil kidargo ismida men spektaklni kutyapman albatta bu kutyapti sababi eng oxirgi gapga e'tibor beradigan bo'lsak spektaklni tezroq ko'rmoqchiman demak kutyapti to'rtinchi variantni ham o'qib ko'ramiz Chonun Tudal chonn men ikki oy oldin spektaklni ko'rdim bu hali spektakl bo'lgani yo'q endi shu hafta hmm, oxirida bo'ladi ikki oy oldin bu nima qildi ikki oy oldin bu chipta sotib oldi bu yerda esa bizni aldash maqsadida chalg'itish maqsadida ikki oy oldin ko'rdim deb qo'yishibdi de. demak bu to'g'ri kelmaydi bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan 49-chi testimiz 49 dan 50 gacha bo'lganlarini sharti o'zgaribdi o'qib chiqamiz

demak kga tushadigan almadin marl ko'rishi pisha deyilibdi demak to'g'ri gapni tanlang demak yuqorida e'tibor beradigan bo'lsak matnda k berilgan shu yerga to'g'ri keladiganni variantlar ichidan topib qo'yishimiz kerak bo'lar ekan va elliginchisini ko'radigan bo'lsak ideyilibdi ya'ni bu matnni mazmuni bilan bir xilni topishimiz kerak ekan demak matnni endi o'qib chiqsak bo'ladi

do'stimning qog'oz stakani judayam chiroyli demak variantlarni ko'ramiz chinguga san demak do'stim sotib olgan qog'oz stakani dunyoda faqatgina bitta do'sti sotib olgan qog'oz stakan emas bu do'sti sotib olgan cho'ng chongyikop hamma cho'ng chongikoplar bilan bir xil faqatgina e, dunyoda qachon bitta bo'lishi mumkin bu o'zi rasm chizgandan keyin demak bu to'g'ri kelmayapti ikkinchisini o'qib ko'ramiz demak chingoga manden do'stim tayyorlagan qog'oza ekan dunyoda faqatgina bitta demak bu oddiy stakan sotib oladi va o'zi rasm chizib boshqacha nimadir qilib tayyorlaydi demak do'stim tayyorlagan qog'oz stakan dunyoda faqatgina bir dona deb aytyapti biroz to'g'ri kelyapti keyingilarini ko'ramiz saramdiri sonmuran demak odamlar sovg'a qilgan demak do'stiga odamlar sovg'a qilmaydi bu odamlarga sovg'a qilardi do'sti demak bu to'g'ri kelmayapti to'rtinchisi saramdiriy porinin odamlar tashlayotgan bu qandaydir tashlayotgan odamlar tashlayotgan hosta ekan dunyoda faqatgina bitta bu to'g'ri kelmaydi demak bizga ikkinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan agarda siz biroz tushunmagan bo'lsangiz albatta qaytadan videoni yo qaytarib yokida shu ikkinchi variantni qayta qo'yib tarjima qilib ko'ring albatta inshaalloh tushunarli bo'ladi demak ilginchi testimizda biz nima qilishimiz kerak edi mazmuniga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak edi o'qib ko'ramiz chingunin do'stim qog'ozdan stakan tayyorlaydi bu qog'ozdan stakan tayyorlamaydi bu stakan oladi stakanga rasm chizadi demak bu xato ikkinchisi chinguninydo'stim chiroyli qog'oz stakanni oldi bu do'sti olmadi bu do'sti sovg'a qiladi bu ham to'g'ri kelmaydi shu sababdan uchinchisi

qog'oz stakanga chiroyli qilib rasmdan chizib do'stlariga beradi va maqtab aytib ham qo'yishdi do'stimni tayyorlagan qog'oz stakani dunyoda faqatgina bitta demak bizga to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan ellik birinchi testimiz ellik birdan ellik ikkigacha bo'lganlarini tamil ilko iodeyilibdi ya'ni quyidagini o'qib savolga javob bering deyilibdi o'qib ko'ramiz va o'qib ko'rishdan oldin albatta savollarni ko'rib chiqishimiz kerak e, demak ellik birda bunda ham bo'sh joyga to'g'ri keladigan yani, so'zni ya'ni gapni topishimiz kerak ekan ellik da esa nima haqida mose tyan yaginji ko'rishiyo demak nima haqidagi suhbatligini tanlang deyilibdi 2 ball ekan ellik üç bir uchun 3 ball berishar ekan demak matnni o'qib ko'ramiz. hanullo Bir necha o'n yillardan keyin mashina osmonlarda qatnaydi

lekin kelasida ya'ni kelajakda bunday odamlarni tez tez ko'rish mumkin bo'lsa kerak deb aytishyapti demak ellik birda bo'sh joyga to'g'ri keladigan mannada uchratmoq so'zi bu yerda grammatikasi nimanidir qilib bo'lmaydi imkoniyatni yo'qligini bildirar edi demak birinchisini qo'yib tarjima qilib ko'ramiz hozir bunday odamlarni uchratish mumkin emas uchratish qiyin uchratib bo'lmaydi degan ma'noda demak birinchisi to'g'ri kelyapti keyingilari punida jo'natmoq karichida o'rgatmoq kidarida kutmoq jo'natib bo'lmaydi o'rgatib bo'lmaydi kutib bo'lmaydi demak bizga birinchi variantimiz to'g'ri keldi 52 ikkinchi testimizda esa birinchi variantimiz mirea kelajakning uyi bu yerda kelajakdagi uy e, haqida gap ketmadi masalan e, gai xodimlarga o'zi yuradigan uy tayyorlash kerak e, nimadir gap ketgan yo'q xullas birinchi xato ikkinchisi mireychigo kelajakdagi kasb kelajakning kasbi demak bu yerda e, kelajakni kasblaridan kimni aytishdi osmonda ishlay oladigan gai xodimlari demak shu bir savol kelyapti keyingisini o'qib ko'ramiz nega madn chadungcha men tayyorlagan mashina bu yerda hali qandaydir o'zi tayyorlagan mashina haqida gap ketgan yo'q to'rtinchisi nega cha chadungcha men yaxshi ko'radigan mashina bu osmonda yuradigan mashinalarni men yaxshi ko'raman deb qanaqadir mazmunda de gap bo'lmadi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz ikkinchi variantimiz bo'lar ekan ellik uchinchi testimiz ellik uchdan ellik to'rtgacha bo'lganlarini tadeyilibdi bunda ham quyidagini o'qib savolga javob bering deyilibdi demak savollarni ko'ramiz ellik uchinchisida ga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak ikki ball ekan ellik to'rtinchisida esa i qren yong'a ideyilibdi ya'ni bu matnni mazmuni bilan bir xil narsani tanlang deyilibdi uch ball berishar ekan demak biz ellik uchinchisini o'qib olsak bo'ladi ya'ni mani kop chamkan biroz

nimanimadir uyg'onish e, qiyinligi sababli ba'zan e, sport bilan shug'ullana olmayapman demak ertalab uyg'onish qiyinligi sababli ertalab ko'p uyg'onish sab qiyinligi sababli biroz uyg'onish qiyinligi sababli nikke kech e, uyg'onish qiyinligi sababli ilchik erta uyg'onish qiyinligi sababli demak bizga hammani ya'ni ko'pchilikni ko'pchiligimizni qiynab keladigan so'zlardan biri ekan demak erta uyg'onish qiyinligi sababli bo'lib to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelyapti keyingisini ham o'qib ko'ramiz hagiro kresochingakachhagiroeydi shu uh, sababdan kelasi haftadan kechqurun do'stim bilan birga sport bilan shug'ullanishga qaror qildik qaror qildimdemak uh, uh, endi har kuni sport bilan shug'ullansam kerak shug'ullanadiganga o'xshayman deb aytyapti ellik to'rtni uh, demak uh, biz ellik uchni topdik to'rtinchi variant ekan ellik to'rtinchi testimizni ko'radigan bo'lsak birinchi variantimiz isa bu yerda zamonlarga ham e'tibor beramiz zamonlarida juda ham ko'p bizni adashtirishi mumkin demak aytyaptiki bu odam kechqurun sport bilan shug'ullandi bu kechqurun sport bilan shug'ullanmadi bu ertalab shug'ullanar edi endi kechqurun shug'ullanmoqchi hali shug'ullangani yo'q demak bu to'g'ri kelmadi biz uchun ikkinchi variantimiz i saramin achchimmada chinguril mannamnida bu odam har kuni ertalab do'sti bilan uchrashadi uchrashyapti bu har kuni ertalab uchrashmayapti kelasi hafta shunda ham ertalab emas qachon kech kechqurun demak bu ham to'g'ri kelmadi biz uchun uchinchisi i saramin chingua bu odam do'sti bilan e, sport bilan shug'ullanadi ya'ni do'sti bilan birga sport bilan shug'ullanadi de. demak bular e, kelasi haftadan birga shug'ullanishadi bu yerda ham kelasi zamonda berilgan shuning uchun bu to'g'ri kelyapti mazmunga to'rtinchisini ham o'qib ko'ramiz i saramin chingua yaksogul haryogo hamnida bu odam do'sti bilan e, demak va'dalashmoqchi ya'ni xullas e, va'dalashmoqchi ekan uchrashuv belgilash ya'ni o'sha qandaydir kelishib olish degan ma'noda va'dalashmoqchi kelishib olmoqchi reja tuzib olmoqchi demoqchi deb aytmoqchi uh, demak bu yerda bular qilib bo'lishgan ya'ni kelishib olib bo'lishgan bu yerda e'tibor beradigan bo'lsakchingoaiohdeyapti ya'ni kelasi haftadan kechqurun do'stim bilan birga sport bilan shug'ullanishga qaror qildik bu kelasi zamonni bildirib kelsada lekin qarorni qilib bo'lishgani e, uchun o'tgan zamonda ishni tugatishdi bular qarorni qabul qilib bo'lishdi hali amalga oshirishmagan bo'lsada shuning uchun e, to'rtinchi variantimiz ham to'g'ri kelmaydi bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan ellik beshinchi testimiz ellik beshdan ellik oltigacha bunda ham bir xil ekan quyidagini o'qib savolga javob bering deyishyapti ellik beshinchisida demak kga to'g'ri keladigan so'zni topishimiz kerak ekan va ellik oltinchisida ham matnni mazmuniga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak ekan ellik beshinchi testimiz uchun ikki ball ellik oltinchi testimiz uchun esa 3 ball olishimiz mumkin ekan demak ellik beshni ko'rib chiqamiz kro unday bo'lsa kresso shuning uchun krigo va kronika shu sababdan bo'lib tarjima qilinar ekan ellik demak ellik uh, beshinchi testimizni o'qib ko'ramiz ya'ni matnni chonin angoni yoro demak menda o'sha uh, ko'zoynaklar turli xillari bor ya'ni bir nechta bor kreso kitte kitte tarin anoida shu sababdan u payt bu paytlarda um, ya'ni har xil paytda demoqchi uh, har xil um, ko'zoynakni taqaman

va ajoyib ya'ni chiroyli ko'rinishni xohlagan paytim yuhena yungaano mashhur bo'lgan ko'zoynaklarni taqamanbunday ko'zoynaklarni almashtirib taqsam foydalansam kayfiyatim yaxshilanadi deb aytayapti. demak 55 ga biz topdik uchinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan va 56 ni o'qib ko'ramiz demak birinchisida chonin angoni xangi ismlida menda ko'zoynak bitta bor bunda bir nechta bor deb aytdi bitta emas shuning uchun xato ikkinchisi chonin yuna angoni ismlida menda mashhur bo'lgan ya'ni mashhur ko'zoynak bor demak bu modadagi ko'zoynak bor bu to'g'ri kelyapti eng oxirgi gapdan bitta oldingi gapda bor ekan demak keyingisilani o'qib ko'ramiz uchinchisi chonu halte ango'gil deyapti men sport bilan shug'ullanish paytim ko'zoynak taqmayman bu yerda sport bilan shug'ullanish paytida ham ko'zoynak taqadi qanday kabiun ango'g yengil ko'zoynak taqaman demak uchinchi variantimiz ham xato bo'lyapti to'rtinchisi esa

ellik yettinchi testimiz ellik yettidan ellik sakkizgacha bo'lganlarini tamil insodiro makke nayoran kosil ko'rishshu deyilibdi quyidagina tartib bilan to'g'ri keltirilgan joylashtirilgan narsani tanlang deyilibdi demak ellik yettinchi testimiz ikki ball berishar ekan xolos e, demak bunda nima qilishimiz kerak bir matn bo'lgan aslida bu matnni gaplarga ajratib matnni tartibsiz holatga keltirishgan biz aynan shuni tartibli holatga keltirilgan variantni topishimiz kerak bu yerda boshlang'ich darajada odatda qanday qilib yechish mumkin buda hamma gaplarni agar siz tez o'qiy oladigan bo'lsangiz o'qib chiqsangiz bo'ladi o'qiganingizdan keyin diqqatingizni jamlay oladigan bo'lsangiz siz o'qib chiqqaningizdan keyin gaplarni hali variantga qaramasdan turib bir biriga bog'lab olsangiz bo'ladi bunda shunday qilish kerakki gaplar bir biriga tabiiy holatda bog'lanishi kerak qandaydir g'alati mazmun kelib chiqmagan bo'lishi kerak demak hammasini o'qib tarjima qilib ko'ramiz va har bir variantni iloji boricha tarjima qilib o'tamiz hozir o'qib ko'ramiz demak modun to hamma hayvon uxlaydi hajiman kena lekin it yoki mushuk taxminan 10 soatcha uxlaydi Marin ot bir kunda uch faqatgina 3 soat uxlasa Lekin uxlash vaqti har hayvonda har xil demak birinchi matnimiz Demak, e'tibor uh, beradigan bo'lsak variantlarni har birini boshlanishi k bilan boshlanar ekan demak biz nima qilamiz birinchi o'rinda k ni o'qiymiz Kan o'qiydigan bo'lsak to'ng'murun modnchamnida hamma hayvonlar uxlaydi Xo'p, birinchisi ketdi to'g'ri ikkinchisi na to'g'ri kelyapti birinchi variantimizda na o'qib ko'ramiz hajman kena oani yoishik ancha chamnida lekin it yoki mushuk 10 soatcha taxminan uxlaydi bu biroz to'g'ri kelmayapti bog'lanish biroz g'alati shu sababdan birinchi variantimizni ta chizib tashlaymiz ya'ni o'chirib tashlaymiz bizni chalg'itmaslik uchun ikkinchi variantimiz demak bunda ham albatta k bilan boshlanadi hamma hayvonlar uxlaydi undan keyin daot da. bir kunda uch soatgina uxlasa bo'laveradi ha biroz balki to'g'ri kelayotgandir bog'lanish undan keyingisini ham o'qib ko'ramiz na kelar ekan hajan kea anha chamiydi lekin it yoki mushuk taxminan o'n soatcha uxlaydi bu yerda bog'lanish biroz g'alati lekin mayli keyingisini ham o'qib ko'ramiz oxirida ra kelyapti kronday kc lekin uxlash vaqti har hayvonda har xil bu yerda bog'lanish endi oxirgi gapimiz umuman to'g'ri kelmadi demak ikkinchi variantni ham chizib tashlaymiz uchinchi variantni ko'radigan bo'lsak birinchisi albatta k keladi hamma hayvonlar uxlaydi undan keyin ra lekin uxlash vaqti har hayvonda har xil demak hamma hayvonlar uxlaydi lekin uxlash vaqti hammasida har xil bu yerda bog'lanishga e'tibor beradigan bo'lsangiz tabiiy holatda gapni mazmuniga to'g'ri kelgan holatda bog'lanyapti kelyapti. Kings na nani o'qib ko'ramiz uh, Hajman kena qo'yangining hajananchacham lekin it yoki mushuk uh, taxminan o'n soatcha uxlaydi bu yerda ikkita lekin bo'lib gapimiz qandaydir o'xshamayapti to'g'ri kelmayapti uh, demak buni ham o'chirib turamizda yarmini to'rtga o'tib boramiz demak k hamma hayvonlar uxlashadi undan keyin ra lekin uxlash vaqti har bir hayvonda har xil undan keyin dani qo'yamiz uh, ot bir kunda faqatgina uch soat uxlasa bo'laveradi undan keyin na ekan lekin mushuk yoki e, it yoki mushuk e, taxminan 10 soatcha uxlaydi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz gapni mazmuniga to'g'ri keladigan variantimiz e, bizga 4-chi variantimiz bo'lar ekan ellik sakkizinchi testimiz demak 3 ball ekan kanadada demak bunda ham iloji bo'lsa hammasini o'qib chiqsak bo'ladi ko'rib chiqamiz namnida uribizni vatanimizdan chiqadi. Kreso qulupnay hamnida. Shuning uchun qulupnay ko'p bo'lgan 4 oyda ya'ni aprelda festival qilinadi Krigo va mazali uh, aylanib bozorga nisbatan arzonroq sotib olishingiz mumkin i chukchasoni talgiro yoroaihgl mandro pulsi ismli bu festivalda qulupnaydan turli xil ovqatlarni tayyorlab ko'ra olasiz deyapti uh, demak ki, bu matnni o'qigandan keyin agarda siz o'zingiz uh, fikringizni jamlab gapni to'g'irlay oladigan bo'lsangiz shu usulda to'g'irlab ko'rib variantlarga solishtirib ko'rsangiz bo'ladi e, ag agarda variantlarni har birini o'qib moslab ko'raman desangiz ham bo'ladi lekin bunda biroz vaqt ko'proq ketib qolishi mumkin demak biz hozir testni endi boshlaganimiz uchun albatta har birini o'qib chiqishga harakat qilamiz demak birinchisini ko'ramiz ha variantlar ichida k har birida eng boshida kelar ekan demak qani ko'ramiz talgiga namnida bizni vatanimizda qulupnay ko'p chiqadi undan keyin na kelibdi nani ko'ramiz kreso talgiga kesochuche hamnida va qulupnay mm, ko'p bo'lgan to'rtinchi oyda ya'ni aprelda festival qilinadi demak bog'lanish tabiiy holatda ketyapti undan keyin da kelyapti

bog'lovchilar ikkitasi orqama keting kelib qolibdi e'tibor beramiz shu holat juda ham ko'p uchrashi mumkin shu holatga birozgina e'tibor beradigan bo'lsak biz testni yaxshi ishlay olishimiz mumkin demak kreslodan keyin ya'ni yana kelyapti bu hozir biroz to'g'ri kelmayapti mazmuniga ikkinchisini o'qib ko'ramiz mayli bunda ham k bilan boshlangan albatta undan keyin na kelgan demak bizni vatanimizda qulupnay ko'p chiqadi shu sababdan qulupnayni to'rtinchi oyda ya'ni aprelda festival bo'ladi va undan keyin ra kelyapti festival bo'ladi festivalga bog'lanyapti e'tibor beradigan yani bo'lsak i cho'kchasonin bu festivalda demak festival bo'ladi bu festivalda qulupnaydan tayyorlangan turli xil ovqatlarni e, turli xil ovqatlar tayyorlab ko'rishingiz mumkin deyilibdi qulupnaydan e, demak bog'lanish hozir shu yergacha to'g'ri kelyapti va oxirida da anpodasag ismli va mazali bo'lgan qulupni aylanib bozorga nisbatan arzonroq sotib olishingiz mumkin demak bizni variantimiz topildi keyingilarini ham o'qib ko'rsangiz bo'ladi demak shu usulda biz test yechishga kunimizgacha biroz qiyinroq bo'lgani uchun shu usulda yechib turishga harakat qilamiz keyinchalik testni ko'p yechadigan bo'lsak tabiiy holatda qanday qilib yechish usulini yod bo'lib ketadi o'zi shu sababdan test yechish vaqti qiyin bo'lsa-da, biroz boshingizni qotirib ko'proq shunga o'xshash testlarni ichingizni tavsiya qilaman ellik to'qqizinchi testimiz ellik to'qqizdan oltmishgacha bo'lganlarini tamil ilko tadeyilibdi quyidagini o'qib savolga javob bering deyilibdi demak ellik to'qqizni doimo birinchi o'rinda shu gapni o'qib olamiz demak shart qanday bo'lar ekan tamunjanga trokal ekandeyilibdi ya'ni quyidagi matn tushadigan joyni tanlang deyilibdi demak joyni tanlashimiz kerak ekanmi demak joy bitta emas matnga qaraydigan bo'lsak kanadara kanadara berilibdi ya'ni to'rtta joydan bir bittasiga shu gap tushishi kerak ekan va oltmishinchiga qaraydigan bo'lsak matnni mazmuni bilan bir xilni topishimiz kerak ekan demak oltmish biz uchun unchalik üç qiyin bo'lmaydi lekin ellik to'qqiz biroz qiynashi mumkin sababi qayerga qo'ysangiz ham to'g'ri kelayotganga o'xshashi mumkin lekin bu testni yechishda biz qanday yechishimiz kerak matnni butunligicha yaxshilab tushunishga harakat qilishimiz kerak va qo'yayotgan gapimizni oldi va undan keyingi gaplarni o'qib mazmuniga to'g'ri kelyaptimi shuni solishtirishimiz kerak va iloji boricha bog'lash holatlarida e'tibor beradigan bo'lsak topishimiz osonroq bo'lishi mumkin demak albatta ellik to'qqizni o'qib tarjima qilib oling olingshuning uchun aytyapti tuzni kamroq yemoqchi bo'lsangiz ramyonni suvini ichmagan yaxshi yemagan yaxshi deb aytyapti demak undan oldida shunga o'xshash qandaydir mazmundagi gap bo'lishi kerak albatta o'qib ko'ramizramyon mazali lekin tuz ko'p borligi sababli sog'liqqa yomon ho'p undan keyin yana o'qib ko'ramiz ramonisondemak ramyonni tuzi odatda o'sha suvni tayyorlash paytidagi piрprava dermidi shu ichidan chiqadigan Uh, narsalarida bo'ladi de, deyapti demak shu uh, yerda gapni qo'yib ko'ramiz ramyon shuning uchun tuzni kamroq yeydigan bo'lsangiz yemoqchi bo'lsangiz o'sha uh, ramyonni suvini ichmaganingiz yaxshi ya'ni o'sha tuz tuz qayerdan keladi tuz o'sha siz qo'shayotgan narsalardan keladi agarda siz o'sha tuzni kamroq yemoqchi bo'lsangiz suvni ichmang deyapti ramyonni demak bog'lanish tabiiy holatda bo'lyapti va albatta undan keyingi gapni ham o'qib mos kelayotgan yoki kelmayotganligini hisobga olishimiz kerak kredo koshun shunaqa bo'lsa ham shunda ham deyapti de, o'sha suvni ichmoqchi bo'lsangiz pirpravani, perpravani perprava deyilarmidi talaffuzda adashayotgan bo'lsam kechirasizlar demak o'shalisini kamroq solinadi deyapti de. demak bog'lanish tabiiy bo'ldi undan keyingilarni ham o'qib ko'ramiz nikke nonun sogumul to hanae pangbobia deyapti de. va ramyonni qaynatish payti o'sha pirpravasini kechroq solish ham tuzni kamroq yeyish usulidan bittasi deyapti demak biz ellik to'qqizni qo'ydik oltmishni ko'rib chiqamiz konganga ramyoninchomhi deyapti ramyon ya'ni lag'mon o'sha ramyoni sog'liqqa yaxshi ovqat deyapti birinchi gapga e'tibor beradigan bo'lsak tuz ko'p borligi uchun sog'liqqa yomon deb aytdi demak birinchi variantimiz xato ekan ikkinchisi demak o'sha e, perpravasini ko'p e, solsangiz sog'liqqa yaxshi yo'q ko'p solsa tuzi ko'p bo'ladi unda de, demak sog'liqqa yomon deb aytishdi ikkinchisi ham xato ekan uchinchisi перепраvani e, oldin solsangiz tuzni e, demak ko'proq yeydigan bo'lasiz A, bu yerda aytishdiki um, birozgina kechroq solsangiz tuzni kamroq yeyish usulidan bittasi dedi demak o'z vaqtida yoki ertaroq solsa ko'proq yeyadigan bo'ladi shuning uchun biroz to'g'riga o'xshayapti A to'rtinchisini ham o'qib ko'ramiz mayli deyapti. demak lag'monni tuzini kamroq yeyish usuli faqatgina bir turli deyapti de, de. bu yerda faqat bir turli emas bu yerda bir nechta turlarni işte. aytishdi ya'ni e, yo suvini ichmay deyishdi işte, yo pirpravasini kamroq qo'sh deyishdi işte, yoki o'sha yo, e, sal kechiroq qo'sish deyishdi işte. bu yerda kamida 3 tacha de aytishdi. demak bu ham to'g'ri kelmadi bizga 3-chi variantimiz to'g'ri kelar ekan 61 birinchi testimiz 61 dan 62 gacha bo'lganlarini ta deyilbdi yani quyidagini o'qib savolga javob bering deyibdi har biri ikki baldan ekan demak oltmish birni bir marta ko'rib chiqamiz ga to'g'ri keladigan gapni topishimiz kerak ekan va oltmish uchda mazmuni bilan to'g'ri keladigan bir xilni topishimiz kerak ekan demak e, iloji boricha oltmish birni yaxshilab bir marta ko'rib chiqsak bo'ladi va matnni o'qib ko'ramiz chigman hozir tanga va qog'oz pulni hammasini foydalaniladi ya'ni ikkalasi ham foydalaniladi hozir deyapti lekin oldin faqatgina tanga foydalanilganhm qog'ozdan tayyorlangan qog'oz pul oson yirtilib iflos bo'lib ketishi sababli ni nimadir qila olinmagan o'resida uzoq foydalanmoq o'resiji mudhamnida uzoq foydalana olinmagan olinmasdi ya'ni birinchi variantimiz to'g'ri kelyapti keyingisi kakkim ne ba'zan to'lab bo'lmasdi demak oson yirtilib iflos bo'lib ketish mumkinligi sababli uzoq foydalana olinmasdi varianti bizga ko'proq to'g'ri kelyapti qolganlari chaju manijihamia tez tez tayyorlab bo'lmasdi kesok kesoham uzluksiz chiqarib bo'lmasdi demak uzoq foydalanib bo'lmasdi degan variant bizga biroz to'g'ri kelyapti va undan keyingisini ham o'qib ko'ramiz balki yaxshiroq aniqroq chiqishi mumkin krigo krigu aytyaptiki va demak soxta pulni tayyorlash ham oson edi demak kreso shu sababdan tangaga qaraganda qog'oz pulni kechroq foydalanilgan demak e, bizga 61 ga birinchi variantimiz to'g'ri keldi qolganlari to'g'ri kelmas ekan biroz 62 ni ko'ramiz e, mazmuniga to'g'ri keladigan topishimiz kerak birinchi variantimiz chal chipchalqog'oz pul yaxshi ifloslanadi e, ya'ni bir pasda ifloslanib ketadi degan de, ma'noni berishmoqchi de, demak bu to'g'ri keyingilarini o'qib ko'ramiz sayong hesmnida. qadimda ham qog'oz puldan foydalanishgan deyapti bu yerda qadimda foydalanishmagan oldin faqat tanga foydalanishganda demak ikkinchisi xato bo'lyapti uchinchisini ko'ramiz tongjon deyapti qog'oz pul tangada tangaga qaraganda oldin chiqqan ya'ni tangadan oldin chiqqan deb aytishyapti yo'q oldin tanga ishlatishardi qog'oz pul emas hozir hozir ikkalovi ishlayapti deb aytdi demak uchinchisi ham xato to'rtinchisi shipsimnida. tangadan e, soxta pul tayyorlash oson e, bu yerda qog'oz pulni soxtalashtirish oson deb aytishdi lekin tangani aytishgani yo'q shuning uchun bu ham to'g'ri kelmas ekan va bizga e, eng to'g'ri keladigan variantimiz birinchi variantimiz bo'lar ekan oltmish uchinchi testimiz oltmish uchdan oltmish to'rtgacha <laughs> bo'lganlarini tam deyilibdi bunda ham quyidagini o'qib savolga javob bering deyilibdi demak oltmish uchni ko'rib chiqamiz savollarini yumi nimaga bu matnni yozganligini <laughs> topishimiz kerak ekan demak bu matnni yozgan odam yumi ho'p oltmish to'rtda mazmuniga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak ekan demak ko'radigan bo'lsak pannsarm oladigan odam demak shu kishilarga jo'natyapti imaillarini e ko'rib turibsiz va chemok sarlavhasi nima haqida yu nongu tv chet elda o'quvchi talabalarni basketbol musobaqasi haqida ekan demak jo'natgan odam ume email paran tochka com shu kishi jo'natibdi demak nima haqidagi matn jo'natgan o'qib ko'ramiz 농구 대회에 참가 신청을 해주셔서 감사합니다. 바스켓볼 무소바 가시게 시 아리자스 낙리게닝 수촌 라마 이번 주요일 오전 어, 시에 운동장에서 대회가 시작됩니다. 이번 주 일요일 오전 열 시에 운서가시 이번 주요일 오전 에 운동장에서 대회가 시작됩니다. 이주에 운동장에서 대회가 시작됩니다. 이동장에서대회다 이번 에서다이소바카시가작됩니다경기 a 에참가하는 선수들은 9시까지와시주시기바랍니다 어, musobaqaga qatnashish qatnashayotgan sportchilar soat to'qqizgacha kelishinglarni so'raymiz pigaumyonismlida demak yomg'ir yog'adigan bo'lsa talabalar binosi yonidagi sport zalda musobaqani o'tkaziladi krom toyo k unda o'sha şa, shanba kuni ko'rishamiz deyapti de, hakseng an demak o'sha talabalar uyushmasi boshlig'i kimyumi o'sha jo'natgan ho'p demak biz qanday matnligini o'qib chiqdik ko'rib chiqamiz nimaga bu matnni yozdi demak O, musobaqa sanasini o'zgartirish uchun bu yerda ma biz demak musobaqa sanasini o'zgartirish mazmunini ko'rganimiz yo'q demak birinchisi xato qandaydir sanalar o'zgardi uzor deb aytgani yo'q ikkinchisi musobaqaga qatnashish arizasini olish uchun bu arizani olib bo'ldi endi bu minnatdorchilik bildiryapti hatto ariza qilganingiz uchun rahmat deb demak bu ham xato musobaqaga qatnashish arizasini bekor qilish uchun bu yerda hech narsa bekor bo'layotgani yo'q to'rtinchisi tv shiganga changsoi alyochyogo demak musobaqa vaqti va joyini bildirish uchun bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz qachon o'tkazilishi vaqtlari joylari hammasini aytib o'tyapti demak shu maqsadda yozdi demak bizga to'rtinchi variantimiz to'g'ri keldi oltmish to'rtinchi testni ham o'qib ko'ramiz bunda mazmuniga to'g'ri keladigan topishimiz kerak edi demak uch ball berishar ekan birinchisi demak sport zal stadionni yonida deyapti de bu yerda qaraymiz yuqorida sportzal uh, stadionni yonida emas uh, hakseng ya'ni talabalar binosini yonida deyildi demak birinchisi xato ikkinchisi piga deyilibdi yomg'ir yog'sa basketbol musobaqasini qilinmaydi bu yerda yomg'ir yog'sa eng oxiridan bitta yuqoridagi qatorni qarasak yoppe pigaoonh agar yomg'ir yog'sa bekor bo'lmaydi o'sha talabalar binosi yonidagi sport zalda bo'ladi demak ikkinchisi ham xato uchinchisi tv hamnida basketbol musobaqasi qatnashuvchilari soat o'ngacha kelishlari kerak qatnashuvchilar soat to'qqizgacha kelishingni so'raymiz dedi bu yerda o'ngacha deyishibdi unda o'zi musobaqa boshlanadi deyildi demak uchinchisi sam xato to'rtinchisini ko'radigan bo'lsak bo'lsaktever halkumdi ob havo yaxshi bo'lsa demak o'sha stadionda basketbol musobaqasi o'tkaziladi haqiqatda basketbol musobaqasini stadionda o'tkaziladi agar yomg'ir yog'adigan bo'lsa sport sportzalga o'tib ketiladi deyildi, deyildi. demak to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelyapti 65-тест oltmish beshinchi testimiz oltmish beshdan oltmish oltigacha bo'lganlarini tamildeyilibdi ya'ni quyidagini o'qib savolga javob bering demak oltmish beshda k ga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak ekan va oltmish oltida mazmuni bilan to'g'ri keladiganini topishimiz kerak ekan demak shikeni hangshike koreyani milliy ichimligi putonidir odatda yig'ilish yoki ziyofatlarda nima nimadir

ovqatni yegandan keyin shuni qo'yib ko'ramiz shike koreyani milliy ichimligi odatda yig'ilish yoki ziyofatda ovqatni yegandan keyin shikeni ichishadi bu narsa ya'ni shike hazm qilishda yordam berishi sababli demak 65 ga ikkinchi variantimiz to'g'ri kelyapti Qolganlarni ham o'qib tarjima qilib ketamiz mo yig'ilishga borishdan oldin imn ichimlikni ichishdan oldin demak bizga bu yerda ikkinchi variantimiz to'g'ri keldi qolganini ham matnni o'qib ko'ramiz shikenishike shirin va mazaliligi sababli ko'p odamlar yaxshi ko'rishadi salqin qilib ichilsa yana yam yaxshi c men shikeni tayyorlash usuli sodda ya'ni osonligi sababli tez tez tayyorlab ichaman

shike shirinligi sababli odamlar yomon ko'rishadi deb yozibdi de lekin bu yerda yuqorida matnda shikenitalgo deyildi ya'ni shike shirin va mazaliligi sababli odamlar choa hamnida yaxshi ko'rishadi dedi de de. bu yerda esa shirohamnia deb qo'yishibdi demak ikkinchisi ham xato uchinchisi shie cha aytyaptiki shikiani <laughs> sovuqroq qilib ichiladigan bo'lsa yana ham mazali deyapti bu yerda haqiqatda salqin qilib ichiladigan bo'lsa yaxshi deb aytgan edi demak uchinchisi to'g'ri kelyapti to'rtinchisini ham o'qib ko'ramiz o'sha yig'ilish yoki o'sha ziyofatga borilsa shikni tayyorlanadi bu yerda borishdan oldin tayyorlayman yoki o'sha yerda tayyorlanadi bevosita degan gap bo'lmadi shunchaki o'sha yerda albatta bor bo'ladi degan mazmunda gap ketdi bu yerda demak bizga eng to'g'ri keladigan gapimiz ya'ni variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan 67 yettinchi testimiz 67-68-da bunda ham quyidagilarni o'qib savolga javob berishimiz kerak ekan va har biri 3 balldan ekan demak 67 yettinchi testimizda k ga to'g'ri keladigan variantni topishimiz kerak ekan va 68 sakkizinchida esa N ga to'g'ri keladiganni topishimiz kerak ekan demak o'qib ko'ramiz matnni munjeri pulgachek savolni yechish qiyin bo'lgan paytda faqatgina stolni oldida o'tirmang

demak shu biroz to'g'ri kelyapti ya'ni yurmoqchi bo'lsangiz ya'ni yurish uchun albatta tashqariga nagaji anado temnida chiqmasangiz ham bo'laveradi Uyini ichi ham yaxshi va ofisni ichi ham bo'laveradi deyapti demak uchinchi variantimiz to'g'ri kelyapti o p to'rtinchisi nagaji ankiro hamnida chiqmaslikka qaror qilyapman bu biroz to'g'ri kelmayapti demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz uchinchi variantimiz bo'lar ekan oltmish to'qqizinchi 69 dan 70 gacha bo'lganlarini ta'mil ilko tamildeyilibdi şey de, ya'ni quyidagini o'qib savolga javob bering deyilibdi har biri 3 de, balldan ekan demak 69-testimizda K ga to'g'ri keladigan narsani gapni topishimiz kerak ekan va 70-sida esa E, demak bu matn mazmuni orqali bilish mumkin bo'lgan narsa nimaligini topishimiz kerak ekan demak matnni ko'rib chiqamiz urinimbizni oilamiz nima nimadir qilib ko'rmagan kreso mulla shu sababdan men shu vaqt davomida ya'ni shu paytgacha buvimni qo'shiqni yaxshi ko'rishlarini bilmagandim

aoaa bizni oilamiz spektaklga bormoqchimiz demak u yerda buvimni qo'shiqlarini ilk marta eshitadigan işte bo'lamiz eshitamiz uh, demak uh, variantlarni ko'radigan bo'lsak birinchi oltmish uh, to'qqiz demak uh, halmoniva han uh, buvim bilan spektakl qilib ko'rmaganmiz uh, bu bular qandaydir uh, spektakl o'tkazishmaydi mazmuniga ham to'g'ri kelmayapti uh, halmoni va kongyoil pon demak buvim bilan spektaklni ko'rib ko'rmaganmiz ya'ni birgalikda ko'rmaganmiz demoqchi halmoni va noreil peun demak buvim bilan qo'shiqni o'rganib ko'rmaganmiz va halmonie noreril trincho yomli demak buvimni qo'shiqlarini eshitib ko'rmaganmiz eshitmaganmiz eshitmaganman eshitmaganmiz deyapti ya'ni oilasi bilan birgalikda demak bizga mazmuniga to'rtinchisi to'g'ri kelyapti va yetmishinchiga qaraydigan bo'lsak bu mazmun orqali nimani bilishimiz mumkin o'qib ko'ramiz halmoniyni nuri purigii choa hashimid demak buvim qo'shiq kuylashni yaxshi ko'radilar haqiqatda yaxshi ko'radilar deb aytganda bu ə, ə, ikkinchi gapga e'tibor beradigan yani, bo'lsak shu paytgacha buvimni ya, qo'shiqni yaxshi ko'rishlarini bilmagandim dedi demak birinchisi to'g'ri kelyapti ikkinchisini ko'rib chiqamiz uri bizni oilamiz birgalikda qo'shiqni ya'ni qo'shiq aytishga mashq qildik bu yerda birga mashq qildik deb aytgan yo'q shunchaki bormoqchimiz deb aytdi ikkinchisi xato ekan uchinchisi demak bu um ba'zan bizni spektaklga taklif qiladilar bu yerda unday gap ketgan yo'q e, va to'rtinchisi uriajon bu yerda bizni oilamiz buvimni spektaklni ko'rgani bordik bu yerda bordik zamonga e'tibor beramiz o'tgan zamonda borib bo'lganmiz deb aytyapti yo'q bular endi borishadi shu sababdan to'rtinchisi ham xato bizga birinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi agarda videoni qayergadir tushunmagan bo'lsangiz izohlarga yozib qoldiring inshaalloh qaytadan tushuntirib berishga harakat qilamiz video sizga foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa qo'lingizni duoga ochgan vaqtingiz haqqimizga duo qilib qo'ying alloh barchamizni ilmimizni ziyoda qilsin keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling